ichki ishlar vazirligi milliy gvardiya va bojxona instituti talabalariga ko'ngilli ravishda paxtaga chiqish haqida tilxat yozdirish boshlandi mikrofon oldida zamira shukur o'zbekiston ichki ishlar vazirligi akademiyasi oliy harbiy bojxona instituti va milliy gvardiya harbiy texnik instituti kursantlaridan o'ninchi sentyabrdan boshlab paxtaga o'z ixtiyori bilan borish haqida tilxat yozdirib olish boshlandi buyruqni institut boshlig'i bergan bizdan esa kurs boshliqlari tilxat yozdirib olyapti bizga aytib turishdi qo'lda yozib qo'l qo'yib berdik tagiga o'n beshinchi sentyabr deb yozdirishdi deydi ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlaridan biri bu talaba ozodlikka taqdim etgan tilxat nusxasida qo'lda ikki ming o'n to'qqizinchi yilgi paxta yig'im terimi davomida o'z zimmamga yuklatilgan majburiyatlarni chuqur anglagan holda sidqidildan yondashishga va'da beraman dala maydoni va paxta shtabini ruxsatsiz tark etmaslik va mahalliy aholi bilan aloqa qilmaslik haqida ogohlantirildim belgilangan tartibni buzgan taqdirda har qanday jazoga roziman harakat vaqtida yo'l harakati qoidalariga to'liq rioya qilaman deb yozilgan jumladan ichki ishlar vazirligi akademiyasi ma'muriyatining ozodlik gaplashgan xodimi o'ninchi sentyabr kuni kursantlarga tilxat yozdirish boshlanganini tasdiqladi bu yil forma kiyganlar chiqadi paxtaga bizning kursantlar ham formali buyruq institutdan emas teparoqdan kelgan o'tgan yillari ham paxtaga borishgan shikoyati borlar qayerga murojaat qilishni o'zlari yaxshi biladi dedi ozodlik gaplashgan akademiya mas'ullaridan biri ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlari o'z boshliq ofitserlari diktovkasi asosida tilxatni qo'lda yozayotgan bo'lsa bojxona instituti talabalariga institut rahbariyati tomonidan yozilib pechat qilingan tayyor blanka tilxatlar tarqatilmoqda ozodlikka nusxasi yuborilgan bu tilxatdan talabalarning hali institut rahbari chiqarmagan buyruq asosida yozilgan tilxatga qo'l qo'ydirilayotgani tushuniladi ozodlikka kelgan ma'lumotga ko'ra uchala harbiy oliy o'quv yurti talabalari buyruq berilishi bilan sirdaryo viloyati sirdaryo tumani malek suvdan foydalanuvchilar uyushmasi hududiga paxtaga jo'natiladi milliy gvardiya musiqa maktabi umumqo'shin qo'mondonlik bilim yurti eski klub bojxona instituti agro sanoat kolleji ichki ishlar vazirligi akademiyasi esa jizzax viloyati arnasoy tumani kasb hunar kollej binosiga joylashtiriladi tayyorgarlik boshlangan deydi hozirlik tafsilotidan xabardor mulozimlardan biri ozodlikka joriy yil o'n ikkinchi avgust kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida mahalliy nashrlar keltirgan iqtibosga ko'ra prezident shavkat mirziyoyev bu yil paxtaga maktab institut umuman birorta byudjet tashkiloti olib chiqilmaydi eslaringdan chiqmasin degan ozodlikka murojaat qilgan harbiy oliy o'quv yurti talabalari o'z instituti rahbarlari prezidentga yaxshi ko'rinish uchun talabalarni paxtaga chiqarish tashabbusini o'zlari boshladimi yoki prezident rektorda bir gapni aytib ortidan boshqa bu buyruq berdimi shuni tushuna olmay hayron ekanliklarini yashirmadilar